Quyon go'shtini yumshoqqina mazali qilib tayyorlashni uy sharoitida sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Kunlar sovib, nafaqat bolajonlar, balkim kattalar ham tez shamollab qolyapti. Vitaminlari o'zida qoladigan, immunitetni zo'r ko'taradigan quyonli jarkob retseptini birgalashib qilamiz. Taomni tayyorlashdan oldin quyonni yirikroq bo'laklarga bo'lib olamiz. Qozonga biroz ko'proq yog' solib, quyonlarimizni qovurib olamiz. Qachon ikkita yuzi qip-qizil olmadek bo'larkan deb poylab o'tirmasdan болгарский larimni to'g'rashga tushdim. Figuralari kelishgan do'mboqqina quyonlarni Krol uz profilidan zakaz qildim. Chunki quyonlar uyda boqilgan, halol yo'l bilan o'stirilgan. Birin-ketinlik bilan sabzavotlarimni qovurib olib, usti qip-qizil bo'lgan kartoshkamni ham qozondan oldim. Jarkob uchun kerakli bo'lgan yog'ni qoldirib, quyonlarimizni 40 minutga dimlab qo'ydim. Buni aniq bilaman, siz mendan ko'ra yaxshiroq tayyorlaysiz, lekin quyonimiz pishgunga qadar tuz solmay tursanglar, quyon juda ham tez yumshoqqina pishadi. Deyarli tayyor bo'lgan ovqatimizga tuz sepib, o'zim yaxshi ko'rgan sabzavotlarni soldim. Albatta, buni ichida sholg'om ham bor. Ta'bga qarab ziravorlar soldim va yarim piyola suv solib, 40 minut 1 soatga past olovda dimlab qo'ydim. Eng mazali taom shoshilmasdan mehr bilan tayyorlangan taomdir. Bu ovqatni yemabsiz, bu dunyoga kelmabsiz. Mani usulim bo'yicha tayyorlab ko'rishinglarni maslahat beraman.